hozir mana shu hozirgi rossiya hukumati davo qilyaptiyu bu bizni yerlarimiz iskonni ya'ni qadimgi rus yerlari deb davo qilyapti bu mutlaqo nimaga aqlga to'g'ri kelmaydi mantiqqa zid chunki rossiya imperiyasi hech qachon bu joylarda bo'lmagan qadimda rus yerlari o'sha ural tog'idan g'arbdagi yerlar hisoblangan bu yerlar hammasi turkiylarni yeri bo'lgan albatta mana ku turkiylarni yeri bo'lganoo xonlig oxlsbr xonligi bu qanaqasiga ruslarni yeri bo'lishi mumkin u aqlga sig'maydi ular o'sha o' ivan grozniy davridan keyin sekin sekin kirib keldilar ellik ikki ellik to'rt o'sha o'n oltinchi asr bir besh yuz to'qson o'rtalari va o'n yettinchi asrlardan boshlab sekin sekin mana o'n sakkizinchi asr o'n to'qqizinchi asr va nihoyat mana o'n to'qqizinchi asrning oxiriga kelib to'liq o'rta osiyoga bosib oldilar endi bugungi qahramonimiz o'sha kenasari qosimov ya'ni qozoq yani e, boburlarimizni eng oxirgi qahramoni afsonaviy qahramoni oxirgi xoni haqida gaplashamiz e, bu kishi haqiqatdan biz misli ko'rilmagan bir ulug' shaxs e, nafaqat qozoqlar uchun balki butun turkiy xalqlar uchun rostdan ham e, o'sha qahramon timsollarimizdan bittasi bu kishi o'sha qozoq yerlarini qozoq milliy ozodlik harakatini boshqargan o'sha so buyuk qahramonlardan bittasi oxirgisi oh, bizga o'rgatilgan <laughs> yolg'on tarixda qozoq yerlari o'z xohishi bilan rossiya tarkibiga yeah, qo'shilib ketgan yeah, ular mutlak. e, ancha <laughs> bo'lgan mana shunday o'rgatilganda bizga shunday biz masalan qozoq yeah. xonlari to'g'risida deyarli ma'lumotimiz yo'q <laughs> endi sotqinlar har doim bo'lganda endi qozoq mana shu kenasari qosimovga qarshi kenasari qosim o'g'liga qarshi kurashgan xoin qozoq uh, beklari qozoq sultonlari bo'lgan uni tan olish kerak bu yerda bo'lmaganmi ha buxoroda bo'lmagani bizdachi mana o'zimiz toshkentda said azimboylar va boshqa qirg'izlarda ham masalan rusparastlar o'sha o'sha paytdaha d sovet tarixi o'zini oqlab olish uchun bosqinlarini doimo bizga yolg'on ko'rsatib keldi xuddi mana amir temur hazratlarini bizda qaroqchi o'g'ri bir jallod sifatida ko'rsatib kelganku sovet tarixi eslaysizmi kenasari qosimovni ham xuddi shunday sovet tarixi nuqul qora yovuz kuch sifatida ko'rsatib kelgan albatta yovuz qora kuch sifatida ko'rsatadi chunki u rossiya imperiyasiga qarshi bosqinga qarshi oxirigacha umrini oxirigacha turgan qozoq birodarlarimiz mustaqillik uchun kurashgan mustaqillik ha o'n yil davomida yo'q o'n yildan ham ko'p akalari bilan otasi bilan ham u o'sha umrini o'sha bolaligidan boshlab u o'sha bosqinga qarshi kurashgan odam bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yili fransiya poytaxti parijda jul julvernning yangi romani chop etiladi bu romanning nomi mixail strogov yoki podsho kuryeri deb atalardi endi qarang romanning o'sha asosiy qahramoni tatar xoni fiafar tatar xoni fiofar tatar xoni fiofar imperiyaga qarshi bosh ko'taradi va sal bo'lmasa butun sibirni egallab olay deydi romanda hmm. julvern o'sha jahonga mashhur julverni romani bu asar yevropaning o'nlab tillariga tarjima qilinadi va o'sha parijda bu hatto sahnalashtiriladi teatrlarda mana shu asari qarang to'rtinchi o'rinda turgan ekan o'sha fransiyada mashhurligi bo'yicha xo'sh ana shu feafar kim bo'lgan buni prototipi buni qarang kenasara qasimov o'ylab ko'ravering o'sha boyagi asarning qahramonining prototipi kimdan olingan kenasara qasimovdan olingan ekan o'sha fiofar asli kenasari qasimov bo'lgan demak buni fransiyada bilish butun yevropa bilgan bu haqida aytyapmanku butun parijmana shu roman juda ham mashhur bo'lgan bu aynan o'sha qozoq qahramoni kenasara qasimov haqida edi bu asar aslida ajoyib